Assalomu alaykum aziz ota-onalar va aziz o'quvchilar. Tasviriy san'at darsimizni boshlaymiz. Hurmatli ota-onalar, darsimiz davomida farzandlaringizni texnika xavfsiz qoidalariga va sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilishlarini nazorat qilishingizni so'rab qolaman. Aziz bolajonlar, siz bog'chalarga davringizda ham rasm mashg'ulotlarida bo'lgansiz, rasm ishlash qoidalarini o'rgangansiz. Ana endi biz maktabga ilk qadam qo'yganingizda rasm ishlash mashqini biz tasviriy san'at darslarida o'rganib boramiz. Marhamat, bugungi birinchi mavzuyimiz tasviriy san'at turlari. Tasviriy san'at turlari 3 turga bo'linadi. Grafika, rang tasvir va haykaltaroshlik turlari. Oq va qora ranglar birikmasiga asoslangan chiziqli tasvirlar grafik san'atiga kiradi. Grafikada biz qalam, oddiy qalam yoki tushlardan foydalangan holda tasvirlar ishlaymiz. Grafika yununchi so'z bo'lib, chizaman, yozaman degan ma'noni bildiradi. Mana aziz o'quvchilar, grafika namunalardan ko'rib turibsiz. Vladimir Parshinning Salom degan asarlari grafik uslubda ishlangan va Qutlug' Basharovning Kamondan o'q otish asarlari oddiy qora qalamda ishlangan. Qarang aziz o'quvchilar, oddiy qora qalam bilan ham chiroyli asarlar yaratish mumkin ekan. Quyidagi sizga misollar berilgan, mana bu qalam bilan ishlash mashqi, bunda chiziqlar turli xil yo'nalishdagi chiziqlar berilgan. Siz chiziqlar orqali tasvir yasashingiz mumkin. Mana marhamat, ko'rishingiz mumkin. Bu o'quvchilar darslikda ham berilgan. Darslikda ham tanish chiqishingizni so'rab qolaman. Demak, oddiy qora qalamda turli yo'nalishdagi chiziqlar orqali tasvirlar yaratishimiz mumkin ekan. Hurmatli o'quvchilar, quyidagi tasvirda qaysi mevani tasvirini ko'ryapsizlar? To'g'ri, nok mevasini tasviri. Nok mevasi qaysi faslda pishadi? Juda ham to'g'ri, nok mevasi yoz faslida pishadi. Va tasviriy san'atning rang tasvir turi eng jozibali va eng chiroyli turlardan biridir. Tasvirda kuz faslining qaysi davri tasvirlangan? Juda ham to'g'ri, tasvirda kuz faslining o'rta qismlari, ya'ni oltin kuz fasli tasvirlangan. Buni biz bolajonlar ranglar orqali bilib olyapmiz. Mana bu tasvirda esa Rustam Xudoybergenovning Sijjakda kuz asarlari keltirilgan. Aziz o'quvchilar, siz ota-onangiz bilan yoz ta'til kunlari tog'larga borgansiz, chiroyli qir'adirlarda dam olgansiz. Tasvirda ham rassom ham o'z asarini juda ham mahorat bilan yaratganlar. Mana rang tasvir yo'nalishlarida yana biz o'zbek rassomi Laylo Salimjonovaning Hamro Rahimova haqidagi asarlarni yaratganlar. Hamro Rahimova o'zbek xalq kuloli bo'lib, ular mayda loylardan haykalchalar yasab, bolajonlarni xursand qilganlar. Mana bu ushbu tasvirda Hamro Rahimova o'yinchoqlar yasab, bolajonlarga ulashmoqdalar. Masalan, bayram tasviri. Tasvirda xursandchilik tasvirlanmoqda ranglar orqali. Va Baxtiyor Olimjonovning Natyurmort asari. Bu yerda ham mevalardan tuzilgan natyurmort juda ham chiroyli va jozibador yaratilgan. Va tasviriy san'atning haykaltaroshlik turi. Haykaltaroshlik lotincha so'z bo'lib, qattiq jismlardan qirqish, tarash, yasash degan ma'noni bildiradi. Demak, haykaltaroshlikda haykalni har tomonlama aylanib ko'rishimiz mumkin. Mana misol uchun jasorat haykali, poytaxtimizdagi jasorat haykali misoli berilgan. Ushbu haykalni har tomonlama aylanib ko'rib chiqishimiz mumkin. Va Ravshan Mirtojiyevning
Mirzo Ulug'bek haykali namunasi berilgan. Aziz o'quvchilar, biz tasviriy san'at darslari davomida haykaltaroshlik turini o'rganish jarayonida biz plastilinlardan foydalanib haykaltaroshlik turini o'rganamiz. Demak, tasviriy san'at darslarida rassomning ish qurollari bilan o'rganib chiqamiz. Qalam va moy qalamlar, akvarel bo'yoqlari, rangli qalamlar, suv idish, o'chirg'ich, palitra va guvash bo'yoqlari kerak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, palitra deganda rang chiqarish doskasi tushuniladi. Hurmatli o'quvchilar, atrofimizdagi barcha jismlar va buyumlar geometrik shakllardan tashkil topgan. Keling, buni biz misol tariqasida o'rganib chiqamiz. Masalan, uyimizdagi lagan idishi qanday shaklda? To'g'ri, doira shaklidan iborat. Gilam yoki qutucha buyumlari to'ri to'rtburchak shaklidan iborat. Quyida berilgan soat buyumi kvadrat shaklidan iborat. Kvadrat shakli qanaqa shakl edi bolajonlar? Juda ham to'g'ri, kvadrat shakli to'rtta tomoni bir-biriga teng bo'lgan to'g'ri to'rtburchak kvadrat shakl deyiladi. Va uchburchak shakl misolida uchburchak chizg'ich berilgan. Demak, biz bu shakllardan tasviriy san'at darslarimizda bevosita foydalanib boramiz. Hurmatli o'quvchilar, quyida biz moy qalam bilan ishlash mashqlari berilgan. Mana e'tibor bersangiz, to'lqinsimon chiziqlar berilgan moy qalamda. Demak, biz moy qalamdan turli xil mashqlar bajarishimiz mumkin. Quyidagi to'lqinsimon chiziqlardan mana ilon tasviri berilgan yoki moy qalamni suvga botirib, bo'yoqqa botirib ishlash usuli, masalan, jo'janing izlari botirib ishlangan usulda berilgan mana. Ko'rishingiz mumkin. Yoki yana bostirma usulda gul shaklini ishlash usuli berilgan. Hurmatli o'quvchilar, siz shu mashqlar orqali chiroyli bir tasvir yaratishingiz mumkin. Bo'yoqlar va ranglar bilan tanishib chiqamiz. Biz aziz o'quvchilar, tasviriy san'at darslarida asosan akvarel va guvash bo'yoqlardan foydalanib boramiz. Keling, biz tabiatni ranglarga bog'lagan holda bir ranglarni nomini qaytarib olamiz. Masalan, limon qanday rangda berilgan? Limon sariq rangda berilgan. Lola, lolaning guli qaysi rangda? To'g'ri, lolaning guli qizil rangda. Sabzi, biz oddiy holatlarda uyimizda qizil sabzi patimiz bolajonlar. Sabzi nomi zarg'aldoq rang deb atalar ekan. Havo shari ko'k rangda berilgan. Barg yashil rangda berilgan. Paxta oq rangda berilgan. O'quvchilar, qaldirg'och qanday rangda ekan? Tepa qismi to'g'ri, tepa qismi qora rangda va pastki ma'lum qismi oq rangda beriladi. Bolajonlar, quyon qanday rangda ekan? Juda ham to'g'ri, quyon kulrang rangda berilgan ekan. Quyidagi daraxtning tara qismi jigarrang rangda berilgan va binafshaning gulining yaprog'i binafsha rangda berilgan ekan. Demak, aziz o'quvchilar, tasviriy san'atda 3ta asosiy ranglar bor. Keling, shularni biz o'rganib chiqamiz. Demak, asosiy ranglarga qizil, sariq, ko'k rang kiradi. Qolgan ranglar esa hosila ranglar deb ataladi. Chunki asosiy ranglarni bir-biriga qo'shish orqali biz hosila ranglarni yaratar ekanmiz. Masalan,
sariq bilan ko'kni aralashtirsak, yashil rang hosil qilamiz. Qizil bilan sariqni aralashtirsak, zarg'aldoq rang hosil qilamiz. Va ko'k bilan qizilni aralashtirsak, binafsha rang hosil qilamiz. Hurmatli o'quvchilar, mana ranglarni bir-biriga qo'shishni o'rganib oldik. Ana endi biz bularni amalda havo sharlarini ishlash mashq orqali o'rganib olamiz. Marhamat. Hurmatli o'quvchilar, ish boshlashdan avval ish qurollarimizni tayyorlab olamiz va albatta o'zingizga tozalik uchun bir martalik ishlatiladigan dastirmolcha ham tayyorlab qo'ying. Bo'yash jarayonida kerak bo'ladi. Demak, sharlarimizni joylashtirishni boshladik. Qog'oz yuza qismiga masalan, sharlarni nechta chizmoqchi bo'lsangiz, soniga qarab joylashtirishni boshlaymiz. Masalan, men sizlarga ranglarni hosil qilish uchun 2-2-dan 6 ta shar chizmoqchiman. Sharning shakli qanday shaklda bo'ladi aziz o'quvchilar? To'g'ri, dumaloq va cho'zinchoq dumaloq, ya'ni avval shaklida bo'ladi. Qog'oz qismiga dumaloq yoki avval shaklni chizamiz. Va sharning boylag'i qismi uchburchak, kichkina uchburchak shaklda bo'ladi. Uchburchak shaklini chizamiz. Mana boylag'i qismiga uchburchak shaklini chizib qo'yamiz. Rasmimiz quvnoq chiqishi uchun sharlarni ko'proq chizingiz ham mumkin. Bu ranglar jilosida albatta chiroyli va qiziqarli chiqadi. Mana geometrik shakllarni chizib oldik va sharlarimizni iplarini chizib olamiz. Havo sharlarini va endi bo'yash qismiga o'tamiz. Hurmatli o'quvchilar, shar uchganda ahamiyat berganmisiz? Shar uchayotganda, uyga shar fulaganda sharning eng yaltiroq qismi bo'ladi. Ana o'sha qismi tasvir san'atida blik deb ataladi. Biz bo'yashdan avval sharning blik qismlarini belgilab olamiz. Bu buyumning eng yaltiroq joyi hisoblanadi. Hurmatli o'quvchilar, moy qalamni ham qog'oz sathiga qarab katta kichikligini aniqlab olasiz. Men o'zimga o'rtamcha moy qalamni tanladim va uni suvlab ana endi bo'yash qismiga o'tamiz. Hurmatli ota-onalar, farzandingizni bo'yashlariga ahamiyat bering. Tozalik, sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilgan holda bo'yashga harakat qiling o'quvchilar. Va rang berish jarayonida to'qroq rang berishga harakat qiling. O'shanda rasmingiz chiroyli va jozibali chiqadi. Bilik qismini qoldirib ketyapman. Sariq sharimiz va keyingi sharimiz qizil rangni beramiz. Hurmatli o'quvchilar, bo'yash jarayonida agar suvni ko'p bersangiz tasviringiz ochroq chiqadi. Suvni kamroq bersangiz, sal to'qroq bo'yashingiz mumkin. Mana bular shar uchrashgan joyda hosil rang paydo bo'ladi. Ya'ni zarg'aldoq rang paydo bo'ldi.
Mana endi keyingi sharlarimiz. Ko'k rang va qizil rangni beramiz. Aziz o'quvchilar, havo sharlarini qaysi davrlarda ishlatamiz? To'g'ri, bayramlarda, shodiyona kunlarimizda ishlatamiz. Mana aziz o'quvchilar, havo sharlarimiz ham tayyor bo'ldi. Sizlarga yuki vazifa havo sharlarini chizish va bo'yash. Xayr, salomat bo'ling. Zo'r bular. Tarmoqdan chiq va tinchlan. Karmen o'yindan yana bir ma'lumot yubordi. U yerda biz yo'qligimizda nimalar bo'layotganidan xabardor bo'lishimiz uchun nazarimda u boshqa darajaga o'ta olmayapti. Chunki u ko'z yosh to'kayotgan smaylik yubordi. Noto'g'ri, bu smaylik shunday qattiq kulyaptiki, hatto ko'z yoshlari chiqib ketyapti. Bu nimadir juda kulgili degani. Voy, odamlarni o'zini ko'rmasang, ularni nima his qilayotganini tushunishing ancha qiyin. Nazarimda skuter uchun Niko yana yozibdi. Biroq bu nimani anglatadi? Buning ma'nosi har xil bo'lishi mumkin. Balki yuziga biron narsa bo'lgandir. Qo'shimcha ma'lumot kerak. O'tir, senga Nikodan xabar keldi. Imma yeshibdi. Nima? Menimcha u nima yozibdi deb aytdi. Biz unchalik tushunmadik. U yerda seni isming va mana bu emoji. Voy, bu skuterni qo'li yuzida deganimi? Unikoda berkinishi kerakmi? U nima, aqldan o'zganmi? Ehtimol, bu yuziga musht tushirdi deganimikin? Borib, bir so'rab ko'raychi. To'g'ri, bolalar hozir kofeni o'yida. Men sen bilan boraman. Niko biz ishlatishimiz mumkin bo'lgan eskisimi borligini aytgandi. Ketdik. Nega u skuterni haydadi? Yuziga urishni nima keragi bor? Skuter xafa bo'lib o'tirgandir. Niko o'zini u bilan shunday tutishi meni jahlimni chiqaryapti. Niko menga mana bu simni olib kelishimni so'radi. Hoy, senchima, ahvoling tuzukmi? Meni yomon jahlim chiqyapti. Niko o'yinchatida skuterga qo'pol muomala qilibdi. Men ham javoban qo'pol yozaman. O'o, do'stingni tarafini olish albatta yaxshi kuya, lekin qo'pollik bilan javob bersang, mojaro yanada kuchayib ketadi. To'g'ri, agar yuraging o'ynab, jahling chiqayotgan bo'lsa, yaxshisi vaqtincha tarmoqdan chiqib, vaziyatni muhokama qilib, tinchlanib ol. To'g'ri, seni xabaringni boshqalar o'qib nima his qilishini o'ylab ko'r. Agar men Nikoga juda qo'pol xabar yozsam, u avval xafa bo'ladi, keyin esa jahli chiqadi. O'rniga moderatorga qo'pol muomala haqida xabar ber. Nazarimda katta tushunmovchilik yuz berdi. Salom, kofe. Biz hozir Nikoni ko'rdik. Sizni olib kelganingiz uchun rahmat. Skuter, ahvoling qalay? Jahling chiqmayaptimi? Jahlim chiqyapti, albatta yo'q. Niko sizni olib kelishni unutibdi. Bu smaylik bilan tushunmovchilik bo'lganini ko'rsatdi. Mana shunday. U bilan uyalib qolganini ko'rsatmoqchi bo'lgan. Men umuman uni noto'g'ri tushunibman. Yaxshiyamki unga shoshilib xabarni jo'natmaganim. Assalomu alaykum, qadrli mening jajji bolajonlarim. Sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Mana bugungi kunga kelib sizlar bog'cha degan ta'lim muassasasini ortda qoldirib, bir qadam oldinga shag'dam qadamlar bilan yurib, bizning bilimga kon bo'lgan maktab dargohimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun sizlar bilan birgalikda biz texnologiya fani darsligi bilan tanishib chiqamiz. Demak, aziz bolajonlar, diqqatimizni bir joyga jamlaymiz. Bugungi o'tiladigan
Ya'ni sizlar bilan tanishib chiqadigan mavzuimiz quyidagi mavzudan iborat. Texnologiya fani hamda texnika xavfsizlik qoidalari. Bolajonlar, texnologiya fani bu qanday fan ekan? Siz bilan hozir biz qisqachagina tushunchaga ega bo'lamiz. Texnologiya fani materiallarga to'g'ri ishlov berish usullarini o'rgatadigan fandir. Texnologiya fani faqat materiallarga ishlov berish bilan chegaralanib qolmasdan, siz aziz bolajonlarni kelajakda qaysi kasb egasi bo'lishingizga ham ko'makdosh fan hisoblanadi. Ya'ni sizni mana shu kasblarni chuqur, mukammal darajada egallashingizga yordam beradi aziz bolajonlar. Kimdir shifokor bo'lmoqchi, kimdir o'qituvchi, kimdir arxitektor, kimdir vatan himoyachisi. Buni biz siz bilan keyingi darslarda yana mana shu kasblar haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Aziz bolajonlar, texnologiya fanimizga kerakli bo'ladigan ish qurollar bilan biz tanishib olaylik. Ekranga diqqatingizni qaratishingizni so'rab qolaman. Demak, ekranda ko'rib turganingizdek, bizga, ya'ni fanimizga kerakli bo'lgan ish qurollari: chizg'ich, qaychi, qalam, yelim hamda mo'y qalam. Keyingisi esa ishlatiladigan materiallar. Diqqat bilan e'tibor qilamiz hamda tinglaymiz. Oddiy va rangli qog'ozlar. Demak, siz ekranda ko'rib turibsiz aziz bolajonlar. Rangli qog'ozlar. Plastilin hamda tabiiy materiallar. Sizga buni ko'rsatish uchun olib kelganman. Mana ko'rib turibsizki, rangli qog'ozlar. Buni siz bog'chaga borgan vaqtingizda ham bu qog'ozlardan foydalangansiz. Yelim, qaychi, mo'y qalam hamda qalamlar kerak bo'lar ekan. Ana endi aziz bolajonlar, biz texnologiya fani haqida siz bilan qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik. Endi texnologiya fanida eng muhim bo'lgan narsalardan biri xavfsizlik qoidalarini o'rganib chiqamiz hamda buni yod olishimiz lozim bo'ladi. Xavfsizlik qoidalari ekranda ko'rib turganingizdek, qaychidan to'g'ri foydalanish qoidalari birinchi qoidamizga kiradi bu. Demak, qaychidan foydalanayotgan vaqtimizda qaychini belgilangan joyda, belgilangan holatda saqlashimiz lozim ekan. Qaychini zinhor yuqoriga qaratib ushlashimiz kerak emas. Aziz bolajonlar, qaychi bilan ishlab bo'lgandan keyin qaychini hech qachon og'zini ochiq holatda qoldirishimiz kerak emas. Biz bu qoidalarni albatta yodlab olishimiz kerak bo'ladi. Keyingi qoidalarimiz: yelimdan to'g'ri foydalanish. Aziz bolajonlar, yelimdan foydalanishni ham qoidalari bor ekanmi? Demak, qoidalari bor ekan azizlar. Birinchi o'rinda yelimni ishlatayotgan vaqtimizda rangli qog'ozning markazidan chetlarga qarab surtishimiz kerak ekan. Agarda yelimimiz ko'proq surilib ketgan bo'lsa, biz uni artib, tozalab olishimiz lozim. So'ng yelimlangan buyumni ustiga biron bir narsa qo'yib, quritishimiz lozim bo'lar ekan. Hamda yelimning og'zini albatta yopib qo'yishimiz kerak. Aziz bolajonlar, sizlar bilan birgalikda mana shu birinchi sinfni yakunlagunimizcha
biz hali siz bilan plastilin yordamida ham ishlar olib boramiz. Plastilindan foydalanish qonun qoidalarini men bilamanki, bog'chopangiz bog'chada ham sizga o'rgatib o'tgan. Qani aytingchi bolajonlar, plastilindan foydalanayotgan vaqtimizda biz qanday qoidalarga rioya qilishimiz kerak ekan? Barakalla, topib bo'ldingiz. Plastilindan foydalanayotgan vaqtimizda biz juda ham ehtiyotkor bo'lib, tozalikka rioya qilishimiz lozim. Plastilin bilan ishlab bo'lganimizdan so'ng albatta qo'llarimizni sovunlab yuvishimiz hamda ish joyimizni chiroyli holatga keltirib qo'yishimiz lozim ekan. Aziz bolajonlar, rangli qog'ozlar yordamida biz qanday ishlarni amalga oshiramiz? Biz siz bilan hozir ekranda ko'rib turgan tasvirlarni yil davomida birgalikda dars jarayonida sizlar bilan amaliy mashg'ulot davrida bajarib o'tamiz. Aziz bolajonlar, ko'rib turganingizdek qog'ozlardan biz applikatsiya ko'rinishida, hajmli ko'rinishda, harakatlanuvchan ko'rinishdagi buyumlarni tayyorlashimiz lozim ekan. Tabiiy materiallarga ishlov berishda. Demak, diqqatimizni yanada kuchliroq ekranga qaratamiz. Aziz bolajonlar, tabiiy materiallar deganda siz qanday tushunchaga ega bo'ldingiz? To'g'ri topdingiz. Ayniqsa hozirgi vaqtda tabiiy materiallarimiz juda ham ko'p, ya'ni kuz faslida daraxtlarning barglari to'kilgan vaqtda, meyvalari to'kilgan vaqtda biz tabiiy materiallardan foydalangan holatda o'zimiz uchun kerakli bo'lgan juda ham ajoyib, chiroyli buyumlarni tayyorlab yasashimiz mumkin ekan. Ko'rib turganingizdek, barglardan tayyorlangan qushlarning ko'rinishi, demak, bu applikatsiya ko'rinishda tayyorlangan. Keyingisi, daraxtlarimizdan tushgan daraxtlarning urug'laridan tayyorlangan applikatsiya ko'rinishi. Uchinchi tasvirimiz esa ko'rib turganingizdek urug'lardan tayyorlangan applikatsiya. Ha, ana, barakalla bolajonlar. Bog'chada tayyorlangan ishingiz yodingizga tushdi. Bilaman, bu mavzuni siz bog'chada ham tayyorlab o'tgansiz. Keyingisi esa donli mahsulotlardan tayyorlangan applikatsiya ekan. Tabiiy materiallarga ishlov berishda yana ko'rib turganingizdek urug'lardan, daraxtlarning urug'laridan, daraxt mahsulotlaridan tayyorlangan hajmdor biz uchun kerakli bo'lgan o'yinchoqlar aks etgan. Demak, aziz bolajonlar, sizlar bilan biz bugun qisqachagina bo'lsa ham texnologiya fani haqida hamda unda kerakli bo'lgan, biz albatta rioya qilishimiz kerak bo'lgan xavfsizlik texnikasi qoidalari haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik. Ana endi sizlar bilan birgalikda mana shu olgan bilimimizni mustahkamlab olamiz. Demak, mustahkamlash uchun diqqatingizni ekranga qaratamiz. Aziz bolajonlar, ekranda ko'rib turgan, ya'ni ushbu applikatsiyada qanday materiallardan foydalanilgan? Javobini men sizlardan kutaman. Qani, kim javob beradi? Barakalla, diqqat bilan tinglab o'tirgan o'quvchilarimiz, hech qachon
Çalgışmaydı, ikkilanışmaydı aziz bolajonlar. Doğru topdingiz. Demek, polis ekinlarının uruqlaridan hamda daraxtlarimizning barglaridan tayyorlangan aplikatsiya ekan. Aziz bolajonlar, mana sizlar bilan birgalikda o'tilgan bugungi mavzumuzni mustahkamlab ham oldik. Ana endi men sizlarga mustaqil ravishda uyda bajarishingiz uchun topshiriqlar beraman. Topshiriqni diqqat bilan tinglang. Texnologiya fanida amal qilinishi lozim bo'lgan xavfsizlik texnikasi qoidalarini albatta yod oling. Chunki bu bizning keyingi darslarimizda ham ishlash jarayonimizda o'zimizning xavfsizligimiz uchun kerak bo'ladi. Bu birinchi topshiriq edi. Ikkinchi topshirig'imiz keyingi mashg'ulotlarga kerakli o'quv qurollarini tayyorlab keling. Demak, keyingi o'quv jarayonida sizlar bilan birgalikda amaliy mashg'ulot bajaramiz. Buning uchun bizga nimalar kerak bo'ladi? Rangli qog'ozlar, qaychi, yelim. Mana shu ekranda ko'rsatilgan o'quv qurollarini o'zingiz tayyorlab, sumkangizga solib qo'ying. Agarda qiynalsangiz, uyda oyijonlardan yordam so'raymiz. Aziz bolajonlar, shuning bilan bugungi birinchi mashg'ulotimiz o'z yakuniga yetdi. Mashg'ulotdan so'ng barchangiz qo'llaringizni sovunlab yuvishni unutmang azizlar. Keyingi darsimizda ko'rishguncha, xayr. Qanday ma'lumotingiz bo'lishdan qat'iy nazar, balki kasb asoslarini o'rganayotgandirsiz yoki biznesda muvaffaqiyatli tajriba orttirgandirsiz. Bularning ahamiyati yo'q. Dasturchi bo'lish uchun hech qachon kech emas. Chunki texnologiyalar sizga o'z potensialingizni amalga oshirish va biznesni rivojlantirish uchun cheksiz imkoniyat beradi. Endi sizda dasturlashni mutlaqo bepul o'rganib, O'zbekistonning 1 million dasturchilaridan biri bo'lishga va dasturlashni mamlakatimiz g'ururiga aylantirishga noyob imkoniyatingiz bor. 1 million o'zbek dasturchilari kelajak kasbini egallang. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Yoz mavsumini yaxshi o'tkazib oldingizmi? Juda soz. Unday bo'lsa, hozir sizlar bilan musiqa mashg'ulotimizni boshlaymiz. Musiqa sizlarga oldindan tanish, shundaymi bolajonlar? Albatta, chunki siz sevib tomosha qiladigan multfilmlaringizda, ya'ni multfilmlaringizning ichida kuy va qo'shiqlar bor. O'shalar ham musiqaga kiradi. Yana bog'cha davringizda ham musiqa mashg'ulotlari o'tib kelingan. Sizlar u yerda raqslarga tushgansiz, kuy va qo'shiqlar aytgansiz, to'g'rimi? O'sha kuy va qo'shiqlarimiz ham musiqaga kiradi. Bugun sizlar bilan musiqa mashg'ulotimizda qo'shiq aytish qoidalari haqida tanishamiz. Ya'ni siz mazza qilib ijro etadigan qo'shiqlaringizning qoidalari haqida tanishib olasiz. Hozir esa mavzumuzni boshlashimizdan oldin yaqindagina 29 yilligini qarshi olgan mustaqilligimiz haqida ozgina suhbatlashib o'tsak. Mustaqillik bizning diyorimiz, mustaqil diyor. Shundaymi o'quvchilar? Albatta. Mustaqillik bizlarga juda ham ko'p imkoniyatlar berdi. Vatanimiz, O'zbekistonimiz butun dunyoga tanildi. Nimaning orqasidan? Albatta, mustaqillikning orqasidan. Biz mustaqil davlatda yashaymiz. Bizning diyorimiz mustaqil diyor. Hozir sizlar bilan onlayn bog'lanib turganimizning ham zamirida mustaqillik yotadi aziz o'quvchilar. Har bir davlatning o'z gerbi, o'z madhiyasi bo'ladi o'quvchilar. Bizning ham mustaqil diyorimizning o'z gerbi, o'z madhiyasi va eng muhimi o'z erkinligi bor. Keling, hozir sizlar bilan qo'limizni ko'ksimizga qo'ygan holda mazza qilib madhiyamizni kuylaymiz. Undan keyin esa darsimizni davom ettiramiz. Ya
Mana aziz o'quvchilar, madhiyamizni ham tinglab oldik. Siz ham qo'shilib jo'r bo'ldingizmi? Juda soz. Unday bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Xo'sh, biz musiqani qayerlarda uchratishimiz mumkin? Men darsimizning boshida ta'kidlab o'tganimdek, musiqani multfilmlarimizda uchratishimiz mumkin. Bog'chamizda musiqa mashg'ulotlarida, ko'cha kuyida, avtomobilda, sayr qilganimizda, parklarda uchratishimiz mumkin, to'g'rimi? Biz qo'shig'imizni to'g'ri ijro etishimiz uchun avvalo qo'shig'imizni diqqat bilan tinglab olishimiz kerak. Ya'ni qo'shig'imizning so'zlariga ahamiyat berib, o'zimiz tushungan holda yaxshilab diqqat bilan tinglasak, biz kuylayotganimizda qo'shig'imiz chiroyli chiqadi. Qo'shig'imizni qomatimizni rostlagan holda, ya'ni tik turib ham, o'tirib ham ijro etsak bo'ladi. Aziz o'quvchilar, qo'shiq aytishning qoidalari bilan ham tanishib oldik. Endi shu qoidalarga amal qilgan holda hozir qo'shig'imizni, ya'ni jonajon vatanimizga bag'ishlangan Vatanjonim vatanim qo'shig'ini yaxshilab tinglab olamiz. Undan keyin esa birgalikda o'rganamiz. Aziz o'quvchilar, qo'shig'imizni ham diqqat bilan tinglab oldik. Siz ham qoidalarga amal qilib tingladingizmi? Juda soz. Unday bo'lsa, hozir qo'shig'imizni o'rganishni boshlaymiz. Men hozir sizlarga birinchi Vatanjonim vatanim, ya'ni birinchi qatorini kuylab berdim. Endi birgalikda kuylaymiz. Birinchi nafas olib olamiz va keyin birgalikda kuylaymiz. Birinchi nafas. 1 Vatanjonim vatanim. Qani yana bir marta? 1 Vatanjonim vatanim. Endi qo'shig'imizni ikkinchi qatoriga o'tamiz. Ko'zim quvnab ko'rganim. Ko'zim quvnab ko'rganim. Bunda ham nafas olib olamiz. Nafas, ko'zim quvnab ko'rganim. Endi boshidan, ya'ni shu ikkita qatorini takrorlab olamiz. Bir deganimda nafas olamiz. Bir vatanjonim, vatanim. Bir ko'zim quvnab ko'rganim. Yana bir marta. Bir vatanjonim, vatanim. Bir ko'zim quvnab ko'rganim. Juda ham yaxshi. Endi 3-chi qatoriga o'tamiz. Istiqloldan kulganim. Nafas olib olamiz. Istiqloldan kulganim. Yana bir marta. Nafas. Istiqloldan kulganim. Endi 1-chi bandimizni oxirgi qatori, ya'ni O'zbekiston gulshanim. Nafas. O'zbekiston gulshanim. Yana bir marta. Nafas. O'zbekiston gulshanim.
Endi şu 4 qatorini, ya'ni 1-bandini boshidan oxirigacha kuylab olamiz. Vatan jonim, vatanim, ko'zim qonab ko'rganim, istiqloldan kulganim, O'zbekiston gulshanim, istiqloldan kulganim, O'zbekiston gulshanim. Juda ham yaxshi. Endi esa 2-bandiga o'tamiz. Bahra olib bag'ringdan. Qani, birinchi nafas. Bir, bahra olib bag'ringdan. Yana bir marta. Bir, bahra olib bag'ringdan. Endi 2-qatoriga o'tamiz, ya'ni 2-bandimizning 2-qatoridamiz. Ulg'ayaman mehringdan. Nafas, ulg'ayaman mehringdan. Yana bir marta. Ulg'ayaman mehringdan. Endi shu 2-qatorimizni takrorlab olamiz. Ya'ni bahra olib bag'ringdan, ulg'ayaman mehringdan. Nafas. Bahra olib bag'ringdan, ulg'ayaman mehringdan. Juda ham yaxshi. Endi 3-qatoriga o'tamiz. Nafas olib olamiz. Vatanjonim, vatanim. Yana bir marta. Nafas, vatanjonim, nafas, vatanim. Yana bir marta. Bir, vatanjonim, bir, vatanim. Va 2-bandimizning oxirgi qatori O'zbekiston gulshanim. Bir, ya'ni bir deganimda nafas olamiz, esingizdami? Bir, O'zbekiston gulshanim. Bir, O'zbekiston gulshanim. Endi esa shu 2-bandini boshdan oxirigacha takrorlab olamiz. Ketdik. Bir bahra olib bag'ringdan, ulg'ayaman mehringdan. Takrorlab olamiz. Bahra olib bag'ringdan, bir ulg'ayaman mehringdan, bir vatanjonim, bir vatanim, O'zbekiston gulshanim, bir vatanjonim, vatanim. O'zbekiston gulshanim. Juda ham yaxshi. Endi boshidan oxirigacha, ya'ni shu o'rgangan 2-bandimizni takrorlab olamiz. Vatanjonim, vatanim, ko'zim qonab ko'rganim. Takrorlaymiz. Vatanjonim, vatanim, ko'zim qonab ko'rganim. Istiqloldan kulganim. Endi 2-bandiga o'tamiz. Bir, bahra olib bag'ringdan, ulg'ayaman mehringdan. Yana bir marta. Bir, bahra olib bag'ringdan, bir, ulg'ayaman mehringdan, bir, vatanjonim, vatanim, O'zbekiston gulshanim. Bir, vatanjonim, vatanim, O'zbekiston gulshanim. Mana aziz o'quvchilar, hozir qo'shig'imizni kuylashni o'rganib oldik. Endi esa sizlarga mustaqil topshiriq, bugungi mavzumizdan kelib chiqib, musiqani tinglashni va uni kuylashni mashq qilish. 2-topshirig'imiz esa vatanjonim, vatanim, ya'ni hozir o'rgangan, hozir kuylagan qo'shig'imizni yaxshilab oxirigacha yodlang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanaqasizlar? Ta'tilda juda zerikkanga o'xshaysizlar, ha? Bu safar har doimgidek sizlarga shirinlik emas. Aksincha, hozirda sizlarni bilim va sog'lig'ingiz uchun kerakli narsalarni olib keldim. Buni nima qilamiz? Qo'llarimizni tez-tez yuvamiz, tozalikka rioya qilamiz. Ure, maza qilib o'ynaymiz. Albatta, bu kitobni o'qib bo'lgandan keyin, ha? Yo'q, bundan faqat o'yinchini emas, balki dars qilish va kitob o'qish uchun foydalanamiz. Qanday qilib? Hozir men sizlarga ko'rsataman, qanday qilib foydalanishdi. Hozir dars tayyorlash uchun Khan Academy va EduMarket.uz saytlariga kiramiz.
Dars tayyorlab bo'lgandan keyin Kitobuz saytidan qiziqarli kitoblarni yuklab olamiz. Bolajonlarimizni sog'lig'i va bilim olishiga beto'bar bo'lmaylik. Ularning asosiy vaqtlarini mazmunli o'tkazishga ko'maklashaylik.